Endi romga oid quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. ABCD romda mana bu burchak diagonal bilan tomon orasidagi burchak 35 gradusga teng. B burchagini toping. Mana B burchagini topamiz. Bu yerda diagonal burchagini teng 2 ga bo'ladi. Chunki romning diagonali burchagining bisektrisasida yotadi. Shuning uchun burchagini teng 2 ga bo'ladi. Agar bu 35 gradus bo'lsa, narigi burchak ham 35 gradus bo'ladi. Demak, A burchak 2 ko'paytirib 35 gradus, 70 gradus bo'lar ekan. A va B burchaklarining yig'indisi 180 gradusga teng. A'ni o'rniga 70 gradusni qo'yib, B burchagini topamiz. 180 dan 70 ni ayirsak 110 gradus bo'ladi. Shunday qilib B burchak 110 gradusga teng ekan. Navbatdagi masala. ABCD romda diagonallar o'tkazilgan. Diagonallarning AD tomon bilan hosil qilgan burchaklari 2x va 7x ga teng ekan. A burchagini toping. Romning A burchagini toping. Xo'p, dastlab biz x ni topamiz. Romning diagonallari o'zaro perpendikulyar bo'lishidan foydalanamiz. Ya'ni mana bu burchak 90 gradus. Demak, mana bu uch burchak to'g'ri burchakli uch burchak ekan. U holda mana bu ikkita burchagini yig'indirsa 90 gradus bo'ladi. Demak, 2x qo'shib 7x teng 90 gradus. Bu yerdan 9x teng 90 gradus, x teng 10 gradus ekanini hosil qilamiz. U holda A burchak teng romning diagonali burchak romning burchagini teng 2 ga bo'ladi. Shuning uchun bu 2x ga teng bo'lsa, yuqoridagi burchak ham 2x bo'ladi. Demak, romning A burchagi 4x ga teng ekan. Teng x 10 ga teng bo'lganligi sababli 4 ko'paytirib 10 40 gradus bo'ladi. Demak, A burchak 40 gradus. Xo'p, navbatdagi masala. Yana ABCD rom qaralyapti. Diagonallar o'tkazilgan. A burchak 50 gradusga teng. Mana bu burchakni toping. Ya'ni diagonal bilan tomon orasidagi mana bu burchakni toping. Xo'p, topamiz bu burchakni. A va B burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Shu tenglikdan biz dastlab B burchakni topamiz. Ya'ni mana bu burchakni topamiz. B burchakni. Xo'p, A burchak 50 gradus. Bu yerdan B burchak teng 180 dan 50 ni ayirsak 130 gradus ekani kelib chiqadi. Endi romning diagonali romning burchagini teng 2 ga bo'lishidan foydalanamiz. Mana burchak x bo'lsa, bu ham x ga teng. Demak, B burchak 2x ga teng. Demak, 2x 130 gradusga teng ekan. X teng 130 ni 2 ga bo'lamiz. Javob x teng 65 gradus. X burchak 65 gradus ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Yana rom qaralyapti, diagonallar o'tkazilgan. Diagonallar kesishgan nuqtadan, mana bu nuqtadan tomonga perpendikulyar tushirilgan. Mana bu yerdan diagonal va mana shu perpendikulyar orasidagi burchak 52 gradus. Mana bu burchakni toping. Ya'ni diagonal bilan tomon orasidagi burchakni toping. Buni topamiz. Yana biz diagonallar 90 gradus ostida kesishidan foydalanamiz. Ya'ni mana bu yerda burchak 90 gradus. 90 gradus. U holda mana bu burchak 90 gradus minus 52 gradus bo'ladi. Masalan, y bilan belgilasak,
y teng 90 gradus minus 52 gradus. Endi mana bu burchakni oladigan bo'lsak, z dan belgilaylik. Z teng 90 gradus minus y teng. Y'ni o'rniga mana bu ifodani qo'ysak, z teng 52 gradus ekani kelib chiqadi. Demak, mana bu burchak 52 gradus ekan. Demak, mana bu burchak ikkalasi teng. Endi romni tomonlari paralel. Paralel to'ri chiziqlarni kesuvchi bilan kesganda ichki almashinuvchi burchaklar teng bo'ladi. Demak, x z ga teng. Demak, x ham 52 gradus ekan. Shunday qilib javob x burchak 52 gradus bo'ladi.